Көрінеді, мына зат неме шаршап қалсақ керек, ұрамын деп. Мына ұрдым, шаршадым, мына көryapsizlar. Ko'plar aytadiki, mol shaxlab yersa, kim mol do'qsa sinib ketadi, to'p desa maydalanib qoladi. Mening oldimga kelgan jaqqa javob bu narsa yolg'on. Buni haqiqat. Hep urib sindirib ko'ring, tevib sindirib ko'ring. Mana shu agar tevib sindirib ko'rsangiz, agar shu sinib qolsa, agar maydalanib qolsa, amon. Bu yerda real narsa bo'lyapti, urib sindirib bo'lmaydi. Bu quvalmanni qarang. Quvalma masalan sinmagan narsa sizning tepganingiz bilan yoki to'p tiygan bilan yoki molni shaxlagan bilan sinmaydi demoqchiman. Bor qilishim kerak. Ko'ring, qarang, bu yerda narx-navo qanday ekan, hech. Har joyga boraman, falon so'm deydi. Ya assalomu alaykum. Nabjon Nurmatov live kanaliga xush keldingiz. Bunda ko'ryapsiz. Men hozir sexdaman. Gulistonning sentrida, Kolxozavodda. Mana shu yerda Yevrozavod quyilyapti. Men o'tgan yil ham reklama qilgan edim. Dostavka абсолютно бесплатно. Guliston territoriya Tashrabatga. Yana 10 ta komplekt olsangiz, uning ustiga yana skidkasi bor. Narxi kelayotgan bo'lsak, bitta komplekti 350 somon. Agar o'rnatib berishimi 450 somon, yana arzon bo'ladi. 10 so'm 10 so'm arzon bo'ladi. Bunda ko'ryapsiz, mana shu sexda shu yerda tayyorgarlik, podgotovka, sementlar 500 markadan M500 dan quyilyapti. Yavanniki. Mana bu quyilayotgan stoykalar. Keyin bu yerda misol vibr gullari ko'p. 50 xil, 20 xil, har xil. Masalan, stoykaning ham uzun kaltasi bor. Setkami, xohlasangiz armaturman. Hamma mana shu molotok bormi? Aka, molotok bering, bir ikkitasini urib maydalab ko'raylik. Mayli, bittasini tayyorlang, hozir ko'rsatamiz. Chunki haqiqatdan odamlar o'tgan marta reklama qilganimda shol molotok rezin molotokmi yoki shol haqiqatdan mana kuval edimi? Taylang, shunga taylang, taylang. Mana bu ko'ryapsizlar ovozni, bu haqiqatdan jelezni kuval molotokcha. Kuval molotok endi, mana ko'ryapsiz, qarang. Ovozni qarang, o'ylamangizlar. Hozir urib ko'rsataman men sizlarga. Bu kelayotgan bo'lsa, bu stoyka. Bu masalan stoykasi. Endi hozir bittasini jazir qilib urib pashaqlab tashlashimiz, sizlarga real narsani ko'rsatmoqchiman. Kimdir agar shu Nabijon Nurmatov kanalini kuzatayotgan bo'lsangiz, shu yerga keling. Mening nomimdan kelsangiz yana skidkasi bor. Podgotovka pod zakaz haligingizni qo'yiladi. Chunki mana tarafda mana qarangizlar. Bu yoqda polni komplekt tayyor. Bu yoq stoykalar tayyor. Mana shu hammasi har xilda gul. Mana shu ko'ryapsizlar. Endi bu mashina sotilmaydi. O'ylamangki, Nabijon Nurmatov mashina sotib olaman deb. Mana shu komplekt har xil komplektlardan, gullardan bor. Agar kelsangiz, bo'ldi. Ha, endi bu yerda har xilda gullar ham ko'p, mana ko'ryapsizlar. Har xilda xuddi taxtaning o'zi. Bu yerda mana svarchik svarka qilyapti. Maqsad buni stoykaning setkasi, mana ko'ryapsizlar. Bu setka podgotovka mana shu plitaning har xilda gullardan bor. Svarkalaydi. Mana bu armaturni qarang. Bu armatur menimcha buni hozir o'ynamasak haligidayin bulardan olsangiz mumkin, bulardan talab beraman narx-navosiga kelishsangiz, nima farqi bor? Narx-navo kelsangiz kerak bo'lsa mana shu 18 16 armaturni talab beraman. Tayyorladingizmi? Munosibatasini ko'tarib kelayotir, urib ko'rsataman. Bu yerda endi hozir veterinarga qo'yganini urib maydalab tashlasak, o'ylaysizki, bular deysiz, shu Ahmed parsolani ko'rsatyapsiz. Yo'q, lekin o'tgan marta realni bundan santimetr 4 5 santimetr qalinligi gap sementida, keyin setkasini qo'yish. Setka hamma narsasi cho'tka qo'yilib, qayda uy qilinsa, rasxodni ayamay, haligi ekonom qildi dedi, o narsa bo'lmaydi. Kimdir shu xarid qilgan bo'lsa, marhamat, o'tgan olgan bo'lsa, ko'ring. Mana yo'q, siz hozir biz yerda ham urib ko'rsatamizmi? Bunaqa nashul bo'layotgan bo'lsa, buni ko'ryapsiz, bittasining yana bag'ridan kechadi, boshqa variant yo'q. Yo'q, men hamma yerdan uraman. Siz o'ylamang, qumni ursak shu pachag'i chiqsa chiqadi. U real narsani xalqqa ko'rsatish kerak bu yerda. To'g'rimi? Sizlar real narsa ko'rsangizlar, shunga laykni bosingizlar, tarqalib, jarilib ketsin. No, bismillah. Bu realni. Ko'rinadi. Bundan ziyod nima charchab qolsak kerak, uraman deb. Chunki bu realni simenti borda, unda xalqqa, chunki xalqqa haqiqatni ko'rsatish kerak. Odamlarki gallaysin, mana qarang, mana shular agar odamlar o'ylaysin deb fantastika uryapman deb aytishi ham mumkin, lekin realni fantastika emas. Odam уже charchab, mana qarang. Bundan ziyod bunday, bunday realni malotok lekin. Ishonmasangizlar kelib tatib ko'rasiz shu yerga, Gulistonga. Pastda nomerlar bo'ladi. WhatsApp nomer, promoy nomer. Telefon qilasiz, buni bu yoqda ko'rsatamiz. Buni esdan chiqibdi, mana Yevrozavod. Mana 1 2 3 4 5 6 7 8 qara, shuning hammasi pa nomer. Masalan 19-nomer, 5-nomer. Buna 39. Buna telefon nomerlari. Shu Yevrozavod haqligin anavidan bemalol kelib vibr qilib qaysi? Mayli, nomerdan ekranga qo'yamiz. Nomer qo'yayotgan bo'lsa ekranga qo'yamiz. Shu ekrandagi nomerga telefon qilasizlar. Bular eski bo'lsa, oxirisi 25 25. Asosi nere gul. Sizlarga asos kelayotgan interesni gul bo'ladi. Mana bu setkalari. To'ykan setkalari ko'rasiz, svarka qilingan. Yaqinlar shuni deyman, armaturdan qilib ber deydi. Lekin armaturdan ham qilayotgan varianti bor. Sal narx qimmat bo'ladi. Mana bu qoliplar. Agar yana bir kamchilik bo'lsa, promoy telefon qilasiz, batafsil so'rang. Lekin shu yer qilayotgan odam javob beradi. Jaqqa javob, shu har bitta zabor aparib o'rnatib, inshaalloh ertangi kun baraka topib rahmat aytasiz. Faqat endi reklama emas, maqtash emas, kelib ko'ring, real narsamiz aytib o'tyapmiz sizlarga. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.